Bugun Umarjon tug'ilgan kuni ekan. Unga bolalar, sinfdoshlari syurpriz tayyorlabdi. Tayyormisiz? Ko'zingizni yuming. Ko'zingizni yuming. Ochmay turasiz, xo'pmi? O'zim oching deganda ochasiz. Maylimi? Bitta-bitta kelamiz, bitta-bitta. Keling, keling. Bo'ldi, qo'yib ket. Keling, keling. Bo'ldimi? Endi ko'zingizni oching. Tabriklaymiz. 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 Barakalla. Umar, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Katta yigit bo'ling, o'qimishli bo'lib, ota-onangizni orzu havasini ro'yobga chiqaradigan farzand bo'ling. Sovg'amiz yoqdimi? Ha, o'rtoqlaringiz sovg'asi yoqdimi? Nima deysiz? Barakalla. Bitta olqishlab qo'yamiz.